Assalomu alaykum. Yulduz biografiyalar sahifasini boyitishda davom etiradi. Bu galgi ma'lumotlarimiz ham sizga foydali bo'lishi aniq. Shunday ekan, videoga like bosing va oxirigacha tomosha qiling. Ayvash Tashkent nomi bilan ijtimoiy tarmoqlarda o'z muxlislariga ega bo'lgan Otabek Jo'rayev haqidagi qiziqarli ma'lumotlar. Demak, biz boshladik. Otabek Jo'rayev 1987-yilda Toshkent shahrida ziyolilar oilasida dunyoga kelgan. Bolaligi Qo'yliq dahasida o'tgan. Ma'lumoti oliy. Bakalavr va magistrlik diplomlari bor. Xalq ta'limi vazirligi, energetika vazirligi va sug'urta kompaniyalarida ishlagan. 22 yoshda oila qurgan. Bir oilaning mas'uliyati o'z zimmasiga tushgandan keyin moddiy tomondan qiyinchiliklarga uchragan. 30 yoshgacha qaysi ishga qo'l urishidan qat'i nazar ishlari yurishmagan. Shunda Yaratganga tavakkul qilib barcha ishlarini to'xtatib dam olgan. Bekorchilikdan internetdan turli xil videolarni ko'rib yurgan. Mashinasini yuvish uchun karcher qidirib topgan va oldidagi 50 dollarga 25 dollar qarz olib qo'shib karcher sotib olgan va uni bir marta ishlatgandan keyin OLX'ga sotuvga qo'ygan. Shu tariqa 50 dollar bilan o'z bizneslarini boshlagan. Bir yil davomida karcher oldi sotisi bilan shug'ullangan. Shu yili tarmoqdagi sahifalarini ochib yuritib borgan. Bir yildan keyin choynakning qopqog'i Sherzod aka taklifiga binoan shaxsiy brendini kuchaytirish uchun har bir videosida o'zini ko'rsatib chiqqan. Keyinchalik mo'ka ochgan. Sekin-astalik bilan avtomobillarga pardoz berish servislarini ochdi. Yillar o'tishi bilan Ayvash brendidagi avtopardozlash servislari soni ko'payib bormoqda. 2023-yilning avgust oyida esa Qirg'izistonda ham filial ochildi. Yana bir bizneslardan biri xorijiy davlatlarda ishlab chiqarilgan avtomashinalarni sherikchilikda olib kelib sotmoqda. Shuningdek, 100 nafar bolalarga mo'ljallangan bog'chasi va tarmoqdagi sahifalari unga daromad olib keladi. Oylik daromadi 15 ming AQSh dollardan 25 ming AQSh dollargacha. Ayvash Toshkent sayohat qilishni yoqtiradi. Bu ishlarning rivojlanishining sababi ota-onasi duosi deb biladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Otabek Jo'rayev oilali 4 nafar farzandning mehribon otasi. Bugungi kunda BMW i3 elektromobilini boshqarib yuribdi. Maqsadi ota-onasi rizoligini olib jannatga kirish. Qadirdon muxlis, sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib bizni qo'llab-quvvatlang. Hozircha xayrlashamiz, salomat bo'ling. Yulduz, siz u bizning hayotiy yo'limiz.